Start berganimizga mana 12 soat bo'ldi, aziz do'stlar. Ishonch va doiralaringiz uchun kattakon rahmat. Biletlarni уже yarmi sotib bo'lindi. Bu degani final kuni ham aniq degani, aziz do'stlar. Поддержка laringizga gap bo'lishi mumkin emas. Главный prizlar, super sovrinlar, 5 dona qop-qora цвет dagi Captiva avtomobillari atigi 200 rubl evaziga, bilet narxi 200 rubl. Ha, to'g'ri eshityapsizlar, aziz do'stlar. 355 dona общий prizimiz, 5 dona qop-qora цвет dagi qora bayir Captiva avtomobillari, 1000 rubllik, 2000 rubllik, 3000 rubllik va keyingi turga biletlarni tashkil qiladi. Ekranda ko'ringan WhatsApp raqamlariga aloqaga chiqamiz. "Salom, bilet bormi?" deb yozamiz. Mana shaxsan o'zim biletingizni yozib beraman. Uyingga ishtirok etadigan payt keldi. 200 rubl evaziga mana shu avtomobil aynan siz uchun, aziz do'stlar. Uyingga ishtirok etamiz, gazini bosamiz, aziz do'stlar. Ana endi, aziz do'stlar, avtomobillarni puliga keladigan bo'lsak, boshqa davlatdan uyingga ishtirok etadiganlar uchun, aziz do'stlar, ya'ni 5 dona qop-qora цвет dagi qora bayir, ya'ni Captiva avtomobillarni har biriga, aziz do'stlar, 700 ming rubldan beraman. Mana 355 dona, aziz do'stlar, общий prizimiz, 5 dona qop-qora цвет dagi qora bayir Captiva avtomobillari. Start berganimga mana 12 soat bo'ldi, aziz do'stlar. Yarim biletim уже sotib bo'lindi. Bu degani final aniq degani. 200 rubl bilet narxi. O'z omadingizni sinab ko'radigan payt keldi. Siz qaysi mamlakatdan bo'lishingizdan qat'iy nazar meni o'yinimda bemalol ishtirok eta olasiz. Rossiya, Rossiyaning uzoq shaharlari, O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Turkmaniston og'alarim, akalarim, singillarim, ukalarim, o'yinga ishtirok etadigan payt keldi. Ashaddiy muxlislar, akam bo'lasiz, nomer 1 kanali. Faqat bunaqasi mening kanalimda bo'ladi. 200 rubl evaziga, aziz do'stlar, mana shuncha priz aynan siz uchun, aziz do'stlar. Uyingga ishtirok eting, avtomobilni yutib oling, mazza qilib haydab yuring. Ekranda ko'ringan WhatsApp raqamlariga aloqaga chiqamiz. "Salom, bilet bormi?" deb yozamiz va barcha savollaringizga mana shaxsan o'zim javob berib o'taman, aziz do'stlar. O'yin aksiyasi bilan chiroyli, ya'ni 5 dona bilet xarid qiling, 6 dona qilib, чётко chiroyli qilib shaxsan o'zim biletingizni yozib beraman. 10 dona bilet xarid qilsangiz, 13 dona qilib, чётко chiroyli qilib shaxsan o'zim biletingizni yozib beraman, aziz do'stlar. Gazini bosamiz, ichiga donak. Gazini bosgan holda avtomobilni yutib olamiz. Karnay sadolar ostida avtomobilni shaxsan o'zim eltib topshiraman. Полный bak qilgan holda, aziz do'stlar. Uyingga ishtirok etib, avtomobilni yutib oladigan payt keldi. Qani endi ketdik video обзор avtomobillarga.